O'zbek va tojik xalqlari azal-azaldan qon qardosh bo'lib, hamisha bir-biriga yelkadosh bo'lgan. Eng og'ir kunlarda ham qo'lni-qo'lga berib yengib o'tgan. Ayniqsa keyingi yillarda davlatimiz rahbarining sa'y harakatlari bilan butun mintaqamizda yuzaga kelgan yaqin qo'shnichilik va ishonchga o'g'rilgan munosabatlar O'zbekiston-Tojikiston aloqalarida yanada yaqqol namoyon bo'lmoqda. Ikki davlat rahbarlarining o'zaro do'stona munosabatlari ikki xalq o'rtasidagi qadim rishtalarni yanada mustahkamlamoqda. Ikki xalq bir daryodan suv ichgani kabi qalblardan qalblarga mehr nur inmoqda. Davlat rahbarining muntazamlik kasb etgan telefon orqali muloqotlari ham xalqlarimiz hayotiga birdamlik, hamkorligimizga yangi surat va samara bag'ishlamoqda. Tojikistonda ham koronavirus xastaligi aniqlanib, qo'shni xalq uchun tashvish keltirayotgan shu damlarda butun xalqimiz, davlatimiz befarq qarab turmasligi tabiiy. Do'st kulfatda bilinadi deganlaridek, Tojikiston tomonining murojaati asosida davlatimiz rahbarining topshirig'iga binoan Vazirlar Mahkamasining tegishli farmoyishi qabul qilindi. Tojikistondagi vaziyat jiddiy tus olayotgan bir paytda mamlakatimiz o'z tajribasi va amaliy ko'magi bilan qardosh xalqqa yordam qo'lini cho'zmoqda. Avvalo qo'shni mamlakatda koronavirusga qarshi samarali kurash uchun poytaxtimizdagi Texnoparkda 144 ta maxsus konteyner tayyorlandi. Fuqarolarning vaqtincha yashashi uchun ixtisoslashgan ushbu turar joylar bir qarashda oddiy, yengil konstruksiyaga, lekin barcha qulayliklarga ega ekani, eng muhimi kasallik tarqalib ketishining oldini olishda juda samarali ekani bilan amalda o'zini oqladi. Har biriga 8 kishi joylashishi mumkin bo'lgan bu konteynerlar bir vaqtning o'zida umumiy hisobda mingdan ziyod bemorni davolash imkonini beradi. Tojikiston uchun bu insonparvarlik yordami ayni murakkab davrda juda az qochishi shubhasiz. Это очень значимо для нашей страны в сложных условиях глобальной пандемии. Bu muhim qadam xalqlarimiz o'rtasidagi do'stlik, birodarlik, yaqin qo'shnichilik, ishonchlilik tamoyillariga asoslanadi desam, yanglishmagan bo'laman. Bu kerakli va zarur vaqtda cho'zilgan yordam qo'llari tarix sahifalaridan mustahkam o'rin egallashi shubhasiz. Tojikiston hukumati tomonidan shuni komil ishonch bilan aytamanki, biz o'zbek xalqiga, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevdan xalqimizga qiyin sharoitda ko'mak va dalda bo'lgani, yordam qo'lini cho'zgani uchun benihoya minnatdormiz. Tojikistonga yuqori malakali tibbiyot xodimlari hamda eng zamonaviy davolash usullari bilan jo'nab ketyaptilar. Bu virusni bartaraf etishda muhim ahamiyat kasb etuvchi eng zarur jihatlardir. Boisi bugun O'zbekiston pandemiyani davolash, bartaraf etishda yuksak namuna ko'rsatmoqda. Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan yurtingiz tibbiyot tizimida olib borilayotgan islohotlardan eng muhimi birinchisi ham mazkur tizimni tubdan yangilash, eng zamonaviy bosqichga olib chiqish edi. Men bu borada samarali natijalarga erishilganiga guvohman. Qolaversa, buni butun dunyo ko'rib turibdi. Biz aminmiz. Qo'lni qo'lga berib, hamjihatlikda bu sinovni yengib, virusni bartaraf etishga erishamiz. Qolaversa, har ikki mamlakatning shonli tarixida ham bunday g'alaba va natijalar ko'p. Men muqaddas Ramazon oyida bunday ezgulikka yo'g'rilgan amallar albatta o'z natijasini ko'rsatishiga aminman. Shu o'rinda o'zbek xalqini xotira va qadrlash kuni bilan muborakbod etaman. Biz uchun qardosh xalqqa baxt, mustahkam salomatlik tilayman. Tojik xalqi uchun shuningdek koronavirus aniqlovchi tibbiyot testlari, sun'iy nafas oldirish singari muhim tibbiy uskunalar, dori-darmonlar, antiseptik vositalar, tibbiy niqob va qo'lqoplar zarur. O'zbekistondan yuborilgan insonparvarlik yordami tarkibida shu kabi zarur buyumlar bilan birga bemorlar uchun ko'rpa to'shaklardan tortib oziq-ovqatlargacha bor. Pandemiyaga qarshi kurashda malakali shifokorlar muhim rol o'ynaydi. O'zbekistonlik shifokorlar virusga qarshi samarali davo, usul va muolajalarni qo'llab, zarur tajriba to'plaganini ko'rib turibmiz. Shu ma'noda qo'shni mamlakatga bir guruh o'zbekistonlik shifokorlar yuborilishi ham Tojikiston uchun ayni muddao bo'ldi. Yordam uchun borgan shifokorlar ma'lum muddatgacha o'sha yerda qolib, virusga qarshi kurashda o'z bilim va malakalari bilan o'rtoqlashadi. Mazkur ko'makni yetkazishga tegishli barcha vazirlik va idoralar bosh-qosh bo'ldi. O'rni kelganda aytish joizki, o'zbeklar doimo tojik xalqi bilan bir-biriga kamarbasta bo'lib yashagan. Aka-uka, birodarlik qon-qonimizga singan. Shu boisdan ikki xalq o'rtasidagi mehr rishtalari faqat qutlug' tantanalarda emas, og'ir kunlarda ham doimo sinalgan. Yana bir sinovli kunlar va O'zbekistonning jon qo'shnilarga xos ko'mak va madadi. Infeksiya bu chegara bilmaydi. Mana ko'rib turibsiz, aynan shu infeksiya hozir Tojikiston Respublikasi hududida qayd etila boshladi. Bu bizdagi bor tajriba bilan Tojikistonga borishimiz, o'tdagi amalga oshirilishi lozim bo'lgan, zarur bo'lgan chora-tadbirlarga o'zimizni hissamizni qo'shimiz, albatta bu ikkita davlat o'rtasidagi samimiy munosabatlarimizni yanada jipslashishiga, millatlar o'rtasidagi munosabatlarni yanada yaxshilashishiga, ikkita millat o'rtasidagi sog'lom turmush tarzini ta'minlab berishga o'zini ijobiy tomondan hissasini qo'shadi degan umiddaman.
O'zbekistonlik tibbiyot xodimlari va insonparvarlik yuklaridan iborat maxsus bort 1 soatlik parvozdan so'ng Dushanbe xalqaro aeroportiga kelib qo'ndi. Insonparvarlik yordami Tojikiston Respublikasi hukumati vakillari, O'zbekistonning Tojikistondagi elchisi va ommaviy axborot vositalari xodimlari tomonidan kutib olindi. O'zbekiston shu kunlarda jahon xalqlarini tashvishga solayotgan koronavirus infeksiyasidan aziyat chekayotgan qo'shni va yaqin davlatlar, shuningdek hamkor mamlakatlarga birinchilardan bo'lib insonparvarlik yordamini jo'natdi. Ayni kunlarda bu ishlar davom etmoqda va bir zum ham to'xtatilgani yo'q. O'zbekiston hukumati tomonidan qo'shni Tojikiston Respublikasiga yuborilgan navbatdagi insonparvarlik yordami ana shu ishlarning mantiqiy davomi bo'ldi. Endi yurtimizning tajribali shifokorlari Tojikistondagi infeksiya o'choqlarini aniqlash, kasallikni oldini olish va uni davolashda tojikistonlik mutaxassislar bilan birgalikda harakat qiladi. Ularga ko'maklashadi va o'z tajribalari bilan o'rtoqlashadi. Dastlab rasmiy shaxslar va yurtimiz tibbiyot xodimlari o'rtasida kichik suhbat bo'lib o'tdi. Unda qilinadigan ishlar bo'yicha rejalar tuzib olindi. Tojikiston sog'liqni saqlash va aholini ijtimoiy himoya qilish vazirining birinchi o'rinbosari bilan kechgan suhbatimiz chog'ida Tojikiston O'zbekiston hukumati va xalqi tomonidan ko'rsatilayotgan beminnat yordamini chuqur his etib turgani, bunday iliq munosabatni yuksak qadrlashini alohida ta'kidladi. Поблагодарить двух наших президентов, которые помогают сегодня. Har ikki davlat prezidentlariga pandemiyaga qarshi birgalikda amalga oshirayotgan barcha sa'y-harakatlari uchun Tojikiston hukumati va uning xalqi nomidan chuqur minnatdorlik bildirishga ruxsat bergaysiz. O'zbekiston tomonidan yuborilgan ushbu gumanitar yordam ikki xalqning azaliy do'stlik rishtalarini yanada mustahkamlashga xizmat qilishi shubhasiz. Yuklar tarkibidan ayni kunda koronavirusga chalingan bemorlarni davolashda muhim hisoblangan dori-darmonlar, zaruriy texnik jihozlar, himoya vositalari o'rin olgan. Shuningdek, ushbu reysda o'zbekistonlik shifokorlarning ham tashrif buyurgani bizni quvontirdi. Ularning tajribasi yordamida virusni birgalikda yengamiz. Bu bizga kuch-quvvat bag'ishlaydi. Katta rahmat do'stli O'zbekiston mardumiga Tojikiston xalqi nomidan. Tojikiston xalqi rahbariyati juda ham bir ko'tarinkilik bilan kutib olishdi. Biz bilan infeksionistlar, virusologlar, pulmonologlar kelishdi, reanimatologlar kelishdi. Biz hozir bu yerni sog'liqni saqlash vazirining muavini bilan uchrashib gaplashdik. Ular bilan yana programma tuzish jarayonidamiz. Qaysi shifoxonalar qanaqa holatda o'zgartirish kerak, qaysilarini saqlab qolish kerak, sotsial kerakli bo'lgan shifoxonalarni o'z joyida qoldirish masalalari va tarqatma materiallarimiz bo'lib, ular bilan o'rtoqlashish bilan kelishib bo'lgan. Ushbu gumanitar yordam tarkibida O'zbekiston tomonidan yuborilgan konteynerlarning dastlabki partiyasi ham shu kunning o'zida temir yo'l orqali Tojikistonga yetib keldi. Dushanbe shahridagi sport maydonchasiga ularni o'rnatish ishlari boshlab yuborildi. Ma'lumotlarga ko'ra, yaqin 2 sutka ichida barcha konteynerlar belgilangan hududlarga joylashtiriladi. Har bir jarayon ommaviy axborot vositalari tomonidan tezkorlik bilan yoritib borilmoqda. Мы очень рады, что в этих сложных ситуациях Hozirgi qiyin vaziyatda O'zbekiston tomonidan yuborilgan ushbu gumanitar yuklar uchun birodar o'zbek xalqiga minnatdorlik bildiramiz. Bu ikkinchi yordamdir. Avvalroq oziq-ovqat mahsulotlaridan iborat ko'mak ham yetib kelgan edi. Albatta bu so'nggi yillarda ikki xalq o'rtasidagi aloqalar nafaqat siyosiy, iqtisodiy, balki gumanitar yo'nalishda ham izchil o'sayotganidan dalolatdir. Fursatdan foydalanib Tojikistonga o'z vaqtida ko'rsatilgan yordam uchun O'zbekiston hukumatiga rahmat aytaman. которые очень кстати и своевременно для оказания помощи населению Республики Таджикистан. Albatta O'zbekistonning bunday dadil qadami mana shu insonparvarlik yuki ikki tomonlama hamkorlikning bugungi yuqori darajasini aks ettiradi. Bu shunchaki yuk emas, qo'shni davlatga kerakli mahsulotlar bilan birga chuqur birdamlik his-tuyg'usining yo'llangani hamdir.